Assalomu alaykum, futbol xosmantada e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan barcha obunachilarimiz va tomoshabinlarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. Gollarga boy o'tgan o'yinda Bavariya PSG'ga o'z maydonida imkoniyatni boy berdi. Chempionlar Ligasi chorak final dastlabki uchrashuvi doirasida Bavariya o'z maydonida PSG'ni qabul qildi va dramatik tarzda kechgan bahsda imkoniyatni boy berib qo'ydi. Dastlabki o'yinda Mbappe tezkor gol evaziga hisobni ochgan bo'lsa, keyinchalik Marquinhos parijliklar safidagi ikkinchi golga ham mualliflik qildi. Bavariya esa tinimsiz hujumlar evaziga nihoyat vaziyatni tenglashtirdi. Qizillar safidagi gollarga Choupo-Moting hamda Müller mualliflik qildi. Lekin baribir Mbappe yana katta sahnaga chiqdi va farqni jamoasi tomoniga hal qilib qo'ydi. 3-2. Shundan so'ng mezbonlarning xavfli hujumlari ha deganda golga aylanavermadi. Yevropa Chempionlar Ligasining yana bir o'yinida Chelsea mehmon maqomida Porto ustidan ishonchli g'alabaga erishdi. Londonning Chelsea klubi Neutral stadionda o'tgan bellashuvda Porto ustidan ishonchli g'alabani qo'lga kiritdi. Dastlab birinchi bo'limda Mount hisobda ochgan bo'lsa, ikkinchi bo'lim so'ngida Chilwell gol urishga erishdi. Endi javob bahsi 13-aprelda bo'lib o'tadi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Juventus qoldirilgan bahsda Napoli'ni arang yengdi. Italiya A seriyasi 3-chi turining qoldirilgan bahsida Juventus o'z maydonida Napoli'ni qabul qildi va kichik hisobda zafar quchdi. Dastlabki 13-chi daqiqada Ronaldo hisobni ochgan bo'lsa, keyinchalik Dybala 73-chi daqiqada farqni 2-ga oshirib qo'ydi. Uchrashuvning so'nggi soniyalarida esa Insigne penaltidan gol urib hisobni qisqartirishga erishdi. Shu bilan Juventus 3-chi o'ringa ko'tarilgan bo'lsa, Napoli 5-chi pog'onada qoladigan bo'ldi. Agüero 2 apel grandidan birini tanlash kerak. Manchester City hujumchi Sergio Agüero Tottenham yoki Chelsea futbolchisiga aylanishi mumkin deb xabar beradi The Telegraph. Manbaga ko'ra futbolchi faoliyatini Angliya Premier Ligasida davom ettirish niyatida. Hujumchi hatto yangi mavsumda Chempionlar Ligasiga kira olmaydigan klubga o'tishga ham tayyor. Eslatib o'tamiz, 32 yoshli Agüero'ning Manchester City bilan shartnomasi yozda tugaydi. Shu tariqa argentinalik boshqa klub safiga erkin agent sifatida bepul ko'chib o'tishi mumkin bo'ladi. Navas nima uchun Realni tark etgandi? PSG darvozaboni Keylor Navas nima sababdan Realni tark etganiga izoh berdi. Ba'zida sen jiddiy qaror qabul qilishingga to'g'ri keladi. Menda Realga nisbatan faqatgina ajoyib taassurotlar qolgan. Biz Zidan bilan bitta oilaga aylangan edik. U yerda yutishimiz kerak bo'lgan barcha sovringa ega chiqdik. Biroq Xudo menga shuni ko'rsatma berdi. Hissiyotlarim jamoadan ketishim kerakligini eslatdi va men qaror qildim, deydi Navas. Eslatib o'tamiz, Navas qirollik klubi safida 2014-2019 yillar davomida to'p tepgan. U bu vaqt mobaynida 11 ta titul yutishga erishdi. Emio fransiyalik futbolchi uchun Liverpool bilan kurashadi. Leipzig himoyasi Ibrahim Konate faoliyatini Angliyada davom ettirishi mumkin. Oldinroq 21 yoshli fransuz Liverpoolning tibbiy ko'rigini qisman yakunlagani haqida xabar berilgan edi. Ibrahimning shartnomasidagi tovon puli 40 million evroni tashkil qiladi. Ammo Eurosport ma'lumotiga ko'ra Konate uchun kurashga Manchester United ham qo'shilgan bo'lishi mumkin. Qizil yuzlar yozsa Erik Baye kelishi mumkin bo'lsa, uning o'rniga markaziy himoyachi qidirmoqda va buqalar futbolchi ingliz klubi skautlar tomonidan yaxshi baholanmoqda. Joriy mavsumda himoyachi Bundesligada 10 ta uchrashuv o'tkazdi va 1 ta gol urishga muvaffaq bo'lgan. Pike El Clasico'da ishtirok eta olmasligi mumkin. Barcelona himoyasi Gerard Pique Ispaniya chempionatining 30-chi turdan o'rin olgan Realga qarshi bahsni o'tkazib yuborishi mumkin. 34 yoshli futbolchi nazariy jihatdan jarohatdan forig' bo'lishga ulgursa ham, jismoniy jihatdan maydonga tushishga tayyor bo'lmaydi. Pique bugun Barcelonaning mashg'ulot bazasiga keldi va shug'ullandi. U katta ishtiyoq bilan shug'ullanishga harakat qildi, ammo mashg'ulotdan keyin o'zini yaxshi his qilmadi.
Shu bois uning klassikoda ishtirok etish ehtimoli ancha past. Chelsea Lukakuga qancha taklif qilmoqchi ekani ma'lum. Londonning Chelsea klubi yozgi transferlar oynasida Inter futbolchisi Romelu Lukakuni o'z tarkibiga qo'shib olishga urinib ko'radi deya xabar bermoqda Calcio Mercato nashri. Aristokratlar Hollandni o'z tarkibiga qo'sha olmagan taqdirda belgiyalik hujumchi shun kurashadi. Shuningdek, Nerazzurri o'z golidorini qo'yib borishni istamaydi, ammo Chelsea taklif qilmoqchi bo'lgan 119 million dollarlik taklif vaziyatni o'zgartirishi mumkin. Eslatamiz, 27 yoshli futbolchi ushbu mavsum asarida 27 o'yinda maydonga tushib, o'z hisobiga 20 gol va 8 golli uzatma yozdirib qo'ydi. Atletico hujumchisi safdan chiqdi. Atletico klubining tajribali futbolchisi Luis Suarez bugungi mashg'ulotlarni muddatdan oldin yakunladi. Marca nashrining xabar berishi, 33 yoshli futbolchi bugun mashg'ulotni mushaklardagi noqulaylik tufayli tark etgan. Uning qancha muddatga safdan chiqqan esa hozircha noma'lum. Eslatamiz, Urugvaylik futbolchi ushbu mavsum La Ligada 26 o'yin o'tkazib, o'z hisobiga 19 gol va 2 assistni yozdirib qo'ydi. Arsenal o'z hujumchisini sotishga tayyor. Londonning Arsenal jamoasi yozgi transferlar onasida Aleksandr Lyagazetni sotib yubormoqchi deya xabar bermoqda 90 min nashri. Kanoniylar Lyagazetga bo'lgan har qanday taklifni tinglashadi. Sababi klub bir qancha transferlar uchun pul topishni niyat qilgan. Eslatamiz, 30 yoshli hujumchiga Roma, Sevilla va Madridning Atletico klublari qiziqmoqda. Ma'lumot o'rnida Aleksandr ushbu mavsum APLda 26 o'yin o'tkazib 11 gol va 2 assistni o'z hisobiga yozdirib qo'ydi. Erik Garsiyaning Barselonaga o'tishi xavf ostida. Kataloniya rahbariyati Manchester City himoyachisi Erik Garsiyaning moliyaviy talablarini qondirishga tayyor emas. Barcelona budjetida pandemiya tufayli muammolar yuzaga kelgan. Ko'kanoliklar Garsiya bilan shartnoma imzolashda futbolchining ish haqqi bo'yicha imtiyozlar bo'lishini xohlamoqda. Ammo Erik bunga hozircha rozi bo'lmadi. Eslatamiz, 20 yoshli ispaniyalikning Manchester City bilan amaldagi kelishuvi joriy yoz o'z yakuniga yetadi. U ushbu mavsum APLda atiga 4 o'yin o'tkazdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.